Hammaga salom dostlar, sizlar bilan Astrobobo kanali. Dostlar, bugungi videomizda PUBG Mobile'ning 2.6 yangilanishidagi hamma yangiliklarni ko'rib chiqamiz. Demak dostlar, videomizni ko'rishga tayyor bo'lsangiz, albatta videomizga bittagina like bosib, kanalimizga obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Ko'rib turganingizdek, 2.6 yangilanishdagi dinozavr rejimiga mos orqa fon juda ham neobichni chiroyli chiqqan. 2.6 yangilanish kelgandan so'ng Real Pass oyi ham yangilanadi. Real Pass oyi abr deb boshlanadi. Bilsanglar, har yangilanishda o'sha rejimga mos kompaniyani ham qo'shiladi. Ko'rib turganingiz juda ham ajoyib kompaniya ekan. Bu esa o'sha dinozavrning bolachasi, juda ham ajoyib chiroyli imba ishlab chiqarilgan. Yana bitta prosta imba yangilik do'stlar. Abr Real Pass oyidagi 100-inchi ochkosidagi mifik kiyimni biz o'zimiz xohlagan rangimizga qo'yishimiz mumkin. Bu degani 1-chi level, 2-chi, 3-chi levelgacha ham ko'tarishimiz mumkin. Bundan buyog'iga PUBG donatorlarga emas, bizga ham ruben ko'tariladigan kiyim berar ekan. Bularning rangini ma'lum bir serebro narxiga o'zgartirishimiz mumkin. Bular o'z fikringizni kommentariyaga qoldirib qo'ying. Bu narsa sizga yoqdimi, yoqmadimi? 2.6 yangilanishda juda ham ko'p qurollarga dinozavr rejimiga mos skinlar qo'yib chiqdi. Vektor quroliga 7-chi levelgacha ko'tariladigan prikachni skin qo'yishdi bo'ldi. Bu degani 7-chi levelda o'ldirgan paytimizda yashik juda ham ajoyib qanaqadir skinga aylanib qoladi. Undan tashqari Beril qurolimizga ham juda ham ajoyib skin qo'shilibdi. 5-chi levelda Papadinasi bor. Xuddi Ledingga o'xshab o'tgan paytimizda qanaqadir muzlaydi yoki bo'lmasam qanaqadir malla ko'rinishdagi tutun yoki cho'q chiqadi. Bundan tashqari M16 Ator qurolimizga ham skin qo'shilgan. Bolalar, meni prosta imba hayron qoldirgan narsa, Halodni arjudagi qilichga 4-chi levelgacha ko'tariladigan prikachni skin qo'shilgan bo'ldi, ya'ni kilchat. O'ldirgan paytimizda kilchat chiqadi. Bizga to'liq ma'lumot kelmagan bo'lsa ham, shular haqida yangiligimiz bor va buni to'liq skinlarini qanaqa rangda, qanaqa effektlari bor, hammasining keyingi videolarimizda ko'rishingiz mumkin. Buning uchun albatta kanalimizga obuna bo'lib qo'yish esingizdan chiqmasin. Va hamma kutayotgan Amer, AVM'dan ham kuchli otadigan Amer quroliga ham 8-chi levelgacha ko'tariladigan prikachni oruja, prikachni skin qo'shilgan bo'ldi. Bundan buyog'iga endi keladigan hamma prikachni oruja effekt qo'sharkan. Bola, endi 2.6 yangilanishga qaytamiz. Dinozavr, uchadigan dinozavrlar va yangi qo'shiladigan eventlar qanaqa bo'lishi, full obzorni ko'rib chiqamiz. Bola, videomiz sizlarga yoqayotgan bo'lsa, kanalimizga obuna qo'ysanglar, men juda ham xursand bo'lardim. Bola, men endi mikrofonni o'chirib qo'yaman, gapirmasam. O'yinni poli zvuklarini eshitib maza qilib ko'ring. Keyingi videolarimizni ko'rishguncha deb qolaman.